İstedod hammaga ham berilmasligi bor gap, ammo barcha ijodkorlar qobiliyati yuqori bo'lganlar ham o'z iste'dodini namoyish qila olmasligi ham haqiqat. Aniqrog'i ularning hammasida yetarlicha imkoniyat yo'q. Gapimizni isbot sifatida turli ko'ngilochar masalalarda, metro bekatlari yo'laklarida ijod qilayotganlarni ko'rsatishimiz mumkin. Ularga mikrofon tutganimizda esa ko'cha bizning sahnamiz degan gapni aytishdi. Bizning bugungi maqsadimiz iqtidor egalarini haqiqiy sahna va ekranga chiqishlari uchun imkoniyat yaratish. Assalomu alaykum. İlk mehmonimiz shahar ko'chalarida piyodalarni xursand qilgan gitarist Muhiddinni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Asosan piyodalar sizni qaysi manzillarda ko'rishadi? Amir Temur xiyoboni bor, o'sha yerda. Qayerda o'qigansiz? Madaniyat kollejida o'qiganman. Madaniyat kollejida, institut, universitetga kirmadingiz? Yo'q. Kimdan taklif chiqdi aynan ko'chada iste'dodingizni, ijodingizni ko'rsatish g'oyasi? Shundan taklif chiqmagan. O'zi hammasi ko'chadan boshlangan. Bu men hobbim hozir. Yaqinlaringizning munosabati qanday bunga? Yaqinlarim munosabati ijobiy. Bizda maxsus video borligini aytishyapti, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Ko'chalarda gitar chalishdan boshqa yana biror yumushingiz bormi, ishingiz bormi? Shaharda o'tib ketayotganlar demak sizga pul ham tashlab ketishadi. Kunlik daromad qancha? 200 ming, 300 ming shunaqa. 200 ming, 300 ming. Demak bir oyda salkam 10 millionga yaqin. Da. Keyingi rejalar qanday? O'zim ustimda ishlash, o'zimni shu ijodimni qilish. Hobby deyapsiz, nimaga asosiy ishingiz yo'q? Yigit kishini baram birorta ish bilan band bo'lish kerak. Odamni issiq sovug'i bor, har xil vaziyat bor. Asosiy ishim, mani asosiy ishim o'zi fotograf ishlaganman oldin. Hozir ishlamayapman. Siz mana o'zi san'atingizni nima deydi, ro'yobga chiqarish uchun harakat qilyapsiz. Ya'ni ommaga ko'rsatmoqchisiz-da, bozorda deymizmi, gavjum ko'chalarda deymizmi. Ana shu paytda siz o'zingizni san'atingizni yuksaltirmoqchi yoki o'zingizni qaysidir cho'qqiga olib chiqmoqchi bo'layotgan bir paytda siz o'zingizni yerga ham urayotganingizni sezyapsizmi? Bu jivaya muzikada. Tushundim, lekin buni o'zingiz boshqa joylarda, masalan, hozir nimalar ko'p, restoranlar ko'p. Restoranlar bilan ham shartnoma qilib daromad topsangiz bo'ladi-ku. Bo'ladi. Qaysidir masalan, endi bularni uzr, tilanchi deyiladi. Yo'q, o'shunaqa-da endi. O'zingizni tilanchilarda ko'rsatishingiz bu juda xunuk narsa. Siz mana endi qayerdan kirib kelyapsiz? Kechirasiz, sizga e'tiroz bildiraman, xo'pmi? Men sizga kuchli e'tiroz bildiraman, chunki siz bu gapingiz bilan ko'chada gitara çalıp, mamlak tırıkçılık kılıç mümkün emas degende gapiryapsiz. Asla onu kamaz. Siz bunu menga plus tomonlarini keltirib bering ki. İltimos, iltimos. Alloh qilma qilingni yoqtiradi. Allohga behisob shukr ki, O'zbekistonimizda tinchlik bor. Hamma istagan kasbi bo'yicha ishlab pul topa oladi. Bu demek bizde demokratiya ham bor. Demek bizde erkinlik bor. Shunaqangi iste'dodini kerakli sahnada ko'rsatilsin deyilyapti. O baraka topdi, bironta odam topoladi buni o'sha joydan, kerakli joyga olib chiqadi. Qachon? Topoladi. Mana bugun men topoldim siz bo'lasiz. Misol keltiring-chi, masalan o'sha yerlarda topilib, Amirxon topdi-yu bugun. Chiqqan odamni menga ko'rsating. Mana men ayta olaman, shunaqa bitta bola hozir kiradi u ham. Skverda ko'rib qolib, menimcha rejissyorlar kinosiga taklif qildi, gapirmoqchilar. Siz o'sha aytgan qahramonni studiyamizga taklif qilsak bo'ladi. Imron, siz aytgan o'sha adashmasam meni Asra serialda rol ijro etgan, qolaversa u ham o'sha Amir Temur xiyoboniga yaqin bo'lgan manzilda gitarada jonli ijro qo'shiq kuylaganini shaxsan men ham juda ko'p bora ko'rganman. Imronni taklif qilamiz. Mana shu bolaga bitta savol bersam maylimi? Shu yigitimizga. Mana hozir juda ham ijroyingiz chiroyli, masalan, o'zingizga yarasha san'atingiz bor, lekin mana 5-6 yildan keyin siz bir oila boshiga bir aylanasiz. Keyinchalik masalan, farzandlaringiz sizga mana shunaqa qilgansiz, ko'chalarda qo'shiq aytgan ekansiz, dadajon desa qanaqa ta'sir qiladi sizga? Men birinchidan bu pul topish uchun chiqmayman ko'chaga.
bu odamlar uchun. Ku o'g'illik qilayotgani yo'q. Mayyom ma'noda aytganim yo'q. Bu san'at uchun chiqyapti, balki buni taqdiri o'shatdi. Bu hayotda kelishimiz, chiqishimiz bu avvalambor Allohdan keladi de. Tushunarli, katta rahmat. Mana shu fikrlarga Imron, sizning munosabatingiz qanday? Avvalambor assalomu alaykum. Deylik 5-10 yildan keyin maktabga borsa farzandingiz, dadang qayerda ishlaydi desa, ko'chada qo'shiq aytadilar. Degan fikrni, ma'lumotni aytish uyatli emasmi degan savol bo'ldi ekspertimiz tomonidan. Dadang shunaqa bo'lgan deyiladi. U Alloh peshonaga yozgan, boshqa hech nima emas. To'ppa-to'g'ri, eng asosiysi Amirxon, men kuzatdim, bular Skverda emas, Sayilgoh ko'chasida turishadi, Zarafshon restoranni yon tarafida. Bular shu darajada qo'shiq aytishyaptiki, men o'zim shaxsan kuzatdim, professional xonandalar ijro etgan qo'shiqni cover variantda ulardan chiroyli qilib aytishyapti apparaturalarda. Biz yana bir narsaga ahamiyat berishimiz kerak. Rivojlangan mamlakatlar Broadway'larida mana bunaqa san'atkorlar juda ham ko'p va o'sha yerlardan chiqyapti. Prodyuserlar, deylik show biznes vakillari ko'rib keyin ularni jalb qilishyapti. Buni hech qanaqa yomon tarafi yo'q. Men ham yoshligimda qandaydir kasb qilganman. Men ham yoshligimda eng asosiysi sizlar yigitlar halol pul topasizlar. Men sizlar tomonman, qatta bo'lsa ham san'atni ko'rsatinglar. Bitta gap aytib o'tsam, bizni ham boshida bolalar bilan yer osti yo'lida biz boshlaganmiz. Bizda sharoit bo'lmagan. Endi masalan, biz ham sraz apparat bilan chiqmaganmiz. Bizani asosan ijod Zarafshonni to'g'risida bo'lgan. Perexodda bo'lmagan. Biz o'zimizga apparatga pul yig'ganmiz. Undan keyin chiqqanmiz insonlik uchun bo'lgan. Bu anu bizani ota-onamiz bizani pulimizga qarab qolgan emas. Ya'ni biz ota-onamiz bor pul topib kelib chiqmagan. Biz insonlik uchun chiqqanmiz u joyga. I bizga yoqqan, bizani eshitishgan. Ey, bor yo'qol demagan. Ovozimiz zo'r ekan, Allohga shukr, bizani hamma eshitgan. O'shaning uchun insonlik uchun biz yurganmiz u joyda. Lekin daromad ham yomon emas. Daromad bo'lsa 150 ming, 200 ming. Yolg'on bu. Yo, to'xtang. Agar zo'r bo'lib qolsa, hindlar kelib qolsa, turistlar kelib qoladigan bo'lsa, bir 600 ming, 700 ming tushib qoladi. Bu har kungi daromad emas. Bu har bitta odamgami yoki butun guruhga? Yo, bu butun guruhga bu. Jamoalarni taklif qilamiz, ulardan batafsil ma'lumot olamiz, undan tashqari bizda maxsus video bor. Taklif qilamiz, marhamat. Hammaga assalomu alaykum. Balki demak markazda o'tirgan oq kostyumdagi do'stimizni ko'pchilik tanisa kerak. Juda ko'p demak reklamalarda ham kliplarda ham ko'rganmiz. Aynan o'sha Sayilgohdagi ishtirokingiz bilan. Hattoki xonanda Lola bilan bir reklamada ishtirokingizni ham ko'rgandik. Ota-onangiz qanday munosabatda bu ishingizga? Ota-onamiz negativ qarashgan. Unaqa qilmagan. Biz senga pul beramiz kerak bo'lsa deyshgan, lekin men o'zim masalan, men uchalamiz. 16 yoshdan beri uydilardan pul olmaymiz. Uydilardan bir tiyin olmaymiz. O'zimiz shu perexodda ichsa ham, kimdir oldida unijat sig'sa ham, uydilarni oldida boshimizni baland ko'tarib yuramiz, ko'tarib yuramaymiz. Uchalamiz birinchi sinfdan birga o'qiganmiz, bitta kollejda. I biz hozir institutga topshirmadik, bu konservatoriyada o'qiydi. Aha, bizda maxsus video bor, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Ana shunaqa.
Başlı demek ki piyada o'tib ketayotganlar, mana oxir oqibat demek ki yangi yil bayramlarida deymizmi, mingga yaqin tomoshabinlarni bir manzilga yig'a olishdi. Shundaymi? Ana endi kelinglar, gitarda bu do'stimiz musiqa chalib bersalar. Siz ha, bo'lat, marhamat. Mumkinmi ruxsat berasizmi? Tevez başın, gördüm garijimim, garijimim, garijimim. Bolla, mana ko'rvamizni videolarda o'zingizga yarasha muxlislar bor. Men ham har o'tganda ko'raman sizlarni, o'sha odamlar eshitib o'tirishadi rostdan. Men shu sizlarni chegaringizlami yoki albomlar yozish, bunaqa narsalar bilan shug'ullanish niyatingiz bormi va qachon? Boshlanish uchun o'zingiz aytganlar-da, trampolinda prosta ham kechiring. Men lekin ko'rishim bo'yicha bu boshlanish o'sha 3-4 yildan beri davom etdi. Agar ko'proq bo'lmasa undan. Siz aytayotgan boshlanish masalan O'zbekiston sharoitiga to'g'ri kelmasa nima deb o'ylaysiz? Televizorlar masalan, televizorlar har xil kanallar o'zligini yaxshi. Endi siz shu gapni lekin aytishingiz noto'g'ri. Nimaga siz o'zingiz ko'rdingiz? Sizning talantingiz bo'lsa, siz taklif qilishdi, to'g'rimi? Masalan, daromad tofosili qaysidir miqdorda-da, o'shandan masalan oyiga yig'ib-yig'ib nimadir cover qo'shuv qilib, kanallarga yoki radiolarga olib borib ko'rmadingizmi O'zbekiston sharoiti deb hozir gapirishingiz uchun? Yo, masalan qarang, bizga topgan daromad, men sizlarga to'g'risini aytsam, sizlar aytyapsizlar, yo, yolg'on, bu bundan ko'p bo'lishi mumkin, do'stlar. Yo'q, Imron, mana shu yerda to'xtatasiz, chunki bizning muxbirlarimizga siz bergan ma'lumotga ko'ra, bitta hozir biz video ko'rdik, ana shu konsertdan 4000 AQSh dollar topgan ekansiz. Bu summani ayrim yosh xonandalarimiz bir oylab topishi mumkin. Amirxon aka, bu 4000 dollar 40 kunga bo'lgan. Kuniga 100 dollardan etta 5 kishi ishlaganmiz biz. 5 kishi 200 mingdan oladigan bo'lsa 1 million bo'ladi. 200 mingdan biz qanaqa qilib masalan hosil topishimiz qiyin bu. Yo'q, nima deganingiz u? Mana umuman o'zi masalan o'zingiz ham juda ham yaxshi bilasiz, pulli aloqasi yo'q. Agar siz xohlasangiz, o'sha pul topiladi. Mani o'zi mashhur yozganimda, masalan o'zim avtor bo'lganimda, men bir yilda bitta ikkita ashula chiqazishga men sizning yoshingizda bo'lganimda imkonim bo'lgan. Yakson hozircha sizlarimda agar o'rtacha daromadingizni hisoblab chiqadigan bo'lsa, hozir mana degan taniqli yoshlar ham sizlarchalik pul topa olmayapti. Bitta fikr bor edi, maylimi shu yerda. To'g'rimi Bobur aka? Gapingizni bo'ldim. Imron, hozir jonli ijroda kuyladingiz. Bitta narsani aytaman. Ovozingizda hayajon sezildi va ikkala video rolikni hozir tomosha qilib xulosa qiladigan bo'lsak, bu yerda o'tirgan ishtirokchilar mana bu yerdagidan ko'ra o'sha sahnada, o'sha ko'chada o'zlarini erkin tutishyapti. Balki iste'dodni namoyon etish uchun bularga shu usul qulaydir, vaqtincha. Chunki iste'dod joy, manzil, makon, vaqt tanlamaydi. Yana bitta narsa, hozirgi kunga qarab ertani xulosa qilishga juda vaqtlidir. Siz qayerdan bilasiz? Hozir sahnada millionlab tomoshabinlarning olqishiga sazo bo'layotgan xonanda. Qarang, men juda ham yaxshi bilaman bitta narsani, chunki men mana shu sohada 20 yildan beri faoliyat yurutaman. Shunaqa men buni bolalarni o'ylab gapiryapman. Hozir imminda shu narsani qilinglar deb tanqid qilyapmanki, shu bulat borib shu narsani qilsin. Chunki men tanigan ayrim san'atkorlar o'sha kafe, restoranlarda ashula aytib yurgan, ertaga albom yozaman, ertaga avtorski qo'shuv qilaman degan
imkoniyati bo'lganda ham qilmadi keyin. O'sha 4000 dollarlik gonorar ular ham olishdi. Boshqa o'sha paytda ham qilmadi. I mana shu 15 yil oldin qanaqa yurgan bo'lsa, hozir ham o'sha restoranida kunligiga ashula etib yurishibdi. Mana shu narsani xohlamayman bu bolalar ijodida. Menimcha, mana shu fikrni albatta inobatga olib qo'yishingiz kerak. Bular to'g'ri fikr bildirdi. Xuddi sizdek chiqqan va 15 yilda o'sha darajada qolib ketgan deyaptilar-a? To'g'ri fikr bildirdi. U noto'g'ri edi. Sizlar o'sishingiz kerak. Demak, talant bo'lsa, iste'dod bo'lsa, demak o'sishingiz. O'sish uchun nima qilish kerakligini aytib qo'yaptilar. Albatta, birinchi qadam yaxshi, chiroyli o'zingizlarning ovozingizni rekord qilish, yozish, ikkin imkon qadar klipni nima olib televizionaga aylantirib yuboringlar, balki anu bir paytlar Ummon guruhi arzimagan bir arzongina kliplarni aylantirib butun internetdan nima qilib juda katta muvaffaqiyatga erishgandi. Sizlar qayerlar ekan ulardan? Men hech kimni o'zim eshitmaganman shaxsan kimdir sponsorsiz tanildi deganini. O'z yo'q. Bu mana hozir juda ham ko'p bahslashimiz mumkin. Bu fikringizga qo'shilmayman. Ko'pchilik o'zi mana o'zi topgan pulini 10%ini o'ziga iste'mol qiladi, 90%ini ijodiga ishlatadi. Faqat yo'li shu. Siz aytgan sponsor orqali ko'tarildi degani, men sochi juda ko'p odamlar bilaman, sponsorsiz tanilgan. Bu oxirgi mana 5 yil ichida sponsor yoki prodyuser O'zbekistonni kim eshitdingiz? Tanilganimi? Sponsor bilan yoki mana sponsor prodyuserski markazlar kim eshitdingiz? Prodyuser markaz etgan eshitganim yo'q. Yo'q, mana sponsor kim bor? Sponsor yo'q, mana qarang, shuncha yoshlar ko'rsatuvlarda mana cover up'dan ko'tarildi. Yorqin, Afruza, Zahida, ular qani ularni sponsor? Masalan, men Zahida bilan ishlayman, Afruza bilan yaqinda masalan Mustaqillik bayramida ozgina hamkorlik qilib ko'rdik. Masalan, Yorqin Xo'jalarning gruppasini shaxsan bilaman. Qani ularni sponsori? Lekin deylik, mana shu yosh ijodkorlar yakzondan qo'shiq olamiz deb sizni oldingizga borishdi. Ularning daromadi yetmasligi aniq. Keling, hozir yana bir qahramonimizni ular birinchi kelishsin. Yana bir qahramonimizni taklif qilgan bo'lardim, balki u ham kelajakda siz bilan ishlar. Said Ahmad Umarovni taklif qilamiz. Marhamat. Salom. Assalomu alaykum, ular bor. Kelibsiz. Rahmat, aka. Siz ham demak faoliyatingiz avvalida shahar ko'chalarida qo'shiq kuylagansiz. Undan keyin tele loyihalarda uchratdik. Xo'sh, natijalar qanday? Natijalar kostyumasi juda ham zo'r ketyapti. Hammasi yaxshi. Yoshingiz juda yaxshi ketyapti. Alhamdulillah. Adashmasam sizni ustozingiz o'sha hozir nomlar tilga olindi, Yorqin Xo'ja Umarov. Ularni munosabatlar qanday ko'chada qo'shiq kuylashingizga? Yo'q, men ko'chada nima kuylaganman? Ko'chada agar nima desa bo'ladi? Ovoz kuchayadi-da, chunki ko'cha ochiq joy-ku, ko'chada ashula ichish qiyin. Xonada ichish oson, chunki xonada reverb bo'ladi, ovoz anaqa aylanib-aylanib bu oson bo'ladi. Mana boringlar yoniga kelib, bularni yoniga kelib aytardim men. Bularni gruppasi bo'lmaganmi? Men do'stlarim haligacha shularni yoniga kelib, bular chalib berishardi, men aytardim bitta ikkita ashula Max bilan. Xo'sh, shunday qilib ashula aytardik. Shu ovozdan ko'tarish nima desa bo'ladi, vokal tipi. Ovozni ko'tarish maqsadida bo'ladigan bo'lsa, siz yoningizda maxsus paket bo'lmaganmi shunda? Odamlarni pul tashlab ketishiga mo'ljallangan. U paket emas u. Qarang, mayli, sizga bitta gapim bor, uzr. Bir minut, iltimos. Siz aytdingiz, bu bolaga bolalaringiz so'rasa, siz uyalmaysizmi, sizga g'alati botmaydimi, siz ko'cha chalgansiz deb ichsizsiz. Qarang, nega bolalar gapirganda bu uyalish kerak. Bu aytdim, mana masalan, meni bolam masalan shunaqa desa, otang mashina joyida pul topib yurgan desa, bolam deyman, bunda gitaramni ko'rsataman-da. Mazato, mana o'zimni peshina terim bilan mehnat qilib pul topganman. Sen ham qiyinchilik nimaligini o'rganganda borib chiqaraveraman uydan masalan. Men sizga hozir bir narsa aytaman, o'zi mana shu yigitlarimizga men birinchi qo'llab-quvvatlash maqsadida ko'pchiligimizga ma'lum, bizda yaxshi studiyam bor, kompozitorim bor, Qaraxo'jayev Sardor, juda ko'p taniqli san'atkorlarimizga qo'shiqlar yozgan. Mana shu yigitlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida bitta qo'shiq, bitta studiya yoqsa yana yozishingiz mumkin, studiyani necha marta bo'lsa ham kompozitor beraman. Kelinglar marhamat, o'zingizlarning birinchi qo'shig'ingizni men sizlarning boshchiligingizda o'zimizning studiyada qo'llab-quvvatlayman. Opajon, men bitta narsa aytmoqchiman. Salapandosizni shu paytgacha men to'yga chiqmayman umuman. 1000 dollar pul bersa ham men to'yga chiqmayman. Men nimaga bu savolni aytdim? Siz aytyapsizki, o'zimi ovozimni moslashtirish uchun yoki o'zim ustida ishlash uchun. Lekin ijro etayotganingizda o'sha deylik gitarani sumkasi turadi baribir. Sumkasi turadi-da.
Unda siz u maqsadda chiqmayotgan ekansiz, to'g'rimi? Siz aytayapsiz ki, yopiq joyda qo'shiq aytgandan ko'ra ochiq joyda qo'shiq aytgan yaxshi, chunki men ovozimni sozlayman, deyapsiz. Lekin bu yerda maqsad boshqa tomon ketib qolyapti. Amirxon, men nimaga bunaqa deyapman? Bilamizki, o'sha ko'chada shunaqa sharoitda o'tirgan insonlarga bizning ruhiyatimizda shunaqada pul chiqarib berishdan maqsadimiz ular ishlashga layoqatsiz hisoblanadi. Ular o'zi mustaqil bir harakatlanib pul topa olmaydi va shuni inobatga olgan holda biz ko'nglimizdan chiqarib ularga mablag' berishimiz bu bizada bor narsada. Lekin mana ko'rib turibmiz, ko'rinishi ham yaxshi, tan joni sog', hammasi zo'rda, lekin mana shu tomonlari ozgincha odamni o'ylantirib qo'yapti-da. Hattoki bu achinarli tuyulib qolyapti. Sizni o'sha manaman deyotgan darajangizni tushirib yuboryapti. Men mana shu narsaga achinyapman. Siz aytayotgan paketni qo'ysangmi biz o'shanda? Ha, o'sha paketni qo'ysiz. Kelinglar, yigitlar. Paketmi, nima u? U gitarani chexoli, biz u pul topish uchun chiqmaganmiz. Yo'q, o'tkazib pul tashlanglar degan maqsadda qo'yiladimi? Mikrofon beringlar. Pul tashlanglar degan maqsadda qo'yiladimi o'sha narsa? Qarang, siz masalan bitta xonaga kirdingiz-da, o'sha sferaga o'rganib qoldingiz. U yerdan chiqa olmayapsiz-da, tushunasizmi? Masalan, biz u joyga borganmiz. İnsonlarni bizga qiyotgan muomalasi yo'qmi? Demak, odamlar sizga o'rgatib qo'ygan. Qarang, bitta gapni aytaman. Men o'sha paketni qo'ymasdan, o'shatga chiqmasdan, ertaga Broadway'ga chiqmasam, Broadway zerkanli bo'lib qoladi. Odamlar bolani juda ham yomon anaqaga tushirib qo'ydik-da. Men bitta narsani bularni nomidan aytishimga, masalan, san'atkor xalqi borki, qaysidir musiqa asbobini chala oladimi yoki ovoz bilan ovozi bormi, u bu talantini qattadir ko'rsatishi kerak. To'g'rimi? Qattadir ko'rsatish endi bitta narsani hisobga olaylik. Qattadir u faqat uyida ko'rsatib o'tira olmaydi bu narsa. Faqat uyida chalmaydi. Masalan, televideniyaga yoki radiolarga borsa, bularni hozirchalik, masalan, hozir bularni bagaji bo'lmaganda yoki portfoliosi bo'lmaganda, bularga rostdan masalan rad javobi berilishi mumkin. Bu tramplin, kelinglar bularni bunaqa ahvolga qo'ymaydi. Va hozirgi studiyada bo'layotgan muhokamalarga yana bir, demak, shahar ko'chalarida qo'shiq aytayotgan do'stimiz munosabat bildirmoqchi. Uni internet shovqin ko'targanlar orqali ham ko'pchilik juda yaxshi taniydi. Lajuni taklif qilamiz studiyaga, marhamat. Suhbatni boshlashdan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Lajuni maxsus videosi bor ekan. Yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim. Yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim. Bana bu ben konsertim. Bana. Etajı ya. Salıpanla keyingi qoldi. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Yoshingiz nechida edi? 24. Yuqorida bir savol bo'ldi. Oila qurgandan keyin farzandlarni oldida uyalib qolmaysizmi bu harakat uchun degan. Nisbatan bu yerdagilardan sal kattaroqsiz. Do'stlaringizni, ota-onangizni munosabati qanday? Men nima uyalishim kerak? Yomon ish qilayotganim yo'q, o'g'irlik qilayotganim yo'q, misol uchun. O'zim bor talantimni olib chiqqanman xalqqa. Yo'q, mana siz mana shunaqa o'ylayapsiz. Pul berayotgan boshqa odamlar, mentaliteti boshqacha o'ylaydigan odamlar, ular san'at uchun mana sen yaxshi aytayotgan ekan, klassnada pul beradi. Mana siz yo'q. Siz tilanchi ekan, u bizdan emas, odamlarga bog'liq u. Odamlar qanaqa o'ylashiga bog'liq. Yo'q, kechirasiz. Siz agar shunaqa o'ylasangiz, mana shu yerda to'xtatishga majburman sizni ham Lajubur, Firdavs, Imron ekspertlarimizga hurmat saqlashingizni va ular bilan chiroyli munosabat qurishingizni. Hurmat saqlaymiz, aka. Saqlamayapsiz. Biz sizlarni bitta gap aytdik, ismingizni o'qidik. Hurmat qilib televideniyaga taklif qildik va bu savollar nafaqat Nazira Maqsudova deb, balki tomoshabinlarda ham bo'lishi mumkin. Hurmat bilan javob berishingizni tushuntirishingizni istagan bo'lardim. Tushuntirishga harakat qilamiz. Ismingiz nima opajon? Nazira opa. Biz o'sha siz aytayotgan paketda, ya'ni u narsa yo'q o'zi. U narsa yo'q. Lekin paket deb tasavvur qilamiz. Borib insonlarni oldiga "Men menga pul soling" deb bormaymiz. Tushunasizmi? Farq katta. Farq. Nima uchun qo'yiladi? Men to'xtinglar, hamma to'xtasin. Nima maqsad uchun? Mana bitta ovoz bilan menga javob bering.
Nima maqsad o'sha paketni qo'ygansiz? Bo'ldi. Mushu quyoshga tekinga chiqmaydi, men aytdim tekinga chiqmaydi. Lekin qarang, men to'xtab turing. Endi o'zingiz inkor qilyapsiz. Siz aytyapsizki, men paket uchun pul uchun qo'ymaganman deb, endi aytyapsiz, tekinga biz avtoga chiqmaymiz deb. Nima degani bu? Mana men gapiray, bitta gapiray. Men bir marta skverga bordim, Bradveyga, men turib gapirgim kelyapti. O'tiring joyingizga, o'tirib gapiring. Bordim skverga, ashula etdim. 170 ming pul yig'dim. Paketdi, siz aytgan paketdi. Paketni oldimda borib lo'liga berdim. Ukalarim, mayli, men bir og'iz gapiring. Televideniyadamiz birinchisi. Chiroyli muomala qilsak bir-birimizga. Men 100% sizlar tarafman, 1000% nimagaki ko'chada hozir har xil psixotrop moddalarni iste'mol qilib yurgandan ko'ra, birovni cho'nchagidagi pulni olgandan ko'ra, sizlar halol mehnat qilib, o'sha nech pul bo'lsa topasizlar, paket masalasiga men to'xtalaman. Bu narsa butun dunyoda bor. Bula gadoychilik qilib, eshik-meshik yurib pul yig'mayapti. Biz o'zbek o'g'lonlarini bunaqa pul topishga qarshimiz. Bularni san'atiga yarasha ishlash kerak. Eshiting, gapirtirmayapsizlar-da hozir. Iltimos. Bo'ldingiz, men tushunyapman. Bularni san'atiga yarasha odamlar bular pul so'ramayapti hech kimdan. Votiminni bitta artistga telefon qiling, 1000 dollar deyapti to'yga kelishi. Nimaga u gadoy bo'lmaydi, bularga gadoy bo'ladi. Bolli hammalarni san'atingizlar bilan men tanishman. Hozir sotsialni zamonda yashaymiz. Hammalarni imkoniyatingizlarni, ovozingizlarni imkoniyatini bilaman. Lekin hozir men bitta narsani to'g'ridan-to'g'ri guvohi bo'lyapman. Kibri bor odamga Xudo hech qachon mashhurlik bermaydi. Sizlarda shu narsani men sezganman. Odamlar bilan gaplashishdi. O'zingizlarni tutishingizda ozgina bo'lsa ham kattani hurmat qilish kerak, kichkinani izzat qilish kerak. Bu narsani ozgina o'ylab ko'ringlar. Sizlarni yomon bo'lsin deb gapirmayapti hech kim. Kibrdan ozgina saqlanib qolish kerak. Ayniqsa san'atkorlar. Ayniqsa. Chunki ovozi bor, talanti bor, chiroyi bor. Odamlarni kibri borligi uchun hozir nima ish qilib yurganini ko'rib yuribmiz. Kibrimiz bo'lganda biz o'rtaga chiqib o'shatga salafanni qo'ymagan bo'lardik-da. Sizlarni men hali salafan qo'ydi demadim. Qarang, salafanni juda yaxshi tushunaman. Masalan, lichida men o'zim pul tashab o'tib ketgan paytim bo'lgan, o'sha ukamiz aytgandek, kim qanaqa mineniyada bo'lsa, shunaqa. Men masalan san'atiga pul tashaganman. Masalan, men. Lekin hozirgi mana sizlarni o'zingizlarni tutishingiz ozgina bu kibr sezilyapti bu narsada, bolli. Chiroyli narsa emas bu. Bolli. Muammo qilmaylik. Allohga shukr, hayotimiz go'zal. O'zbekistonda ozginagina mehnat qilgan odam och qolmaydi, yaxshi yashaydi, to'g'rimi? Endi hayotimiz go'zal ekan, qiyobonga chiqib gitarada qo'shiq aytyapmiz, to'g'rimi, Amirxon? Demak, shularga sharoit bor ekan o'sha yerda. Hech kim kelib yoqasidan tukayon, bu yerda gitara chalyapsa, nega aytyapsan? Ekspertlarimiz ham bo'g'zidan olayotgani yo'q, bir narsani aytmoqchiman. Shunchaki kelajagingizni qanday ko'ryapsiz va ularni taklif qilganimizning asosiy sababi ularni shakllantirish. Daromadlarga qiziqqanimiz ham bu shunchaki, demak, ularni faoliyatlarini yanada yaxshilash uchun imkon borligini tushuntirish, ana shu pulni to'g'ri sarflash. Men sizni to'g'ri tushundim. Bular uchun keyingi zinapoyalarni ko'rsatib qo'yish. Aytayotgan motivingiz bor-ku? Qo'shig'ingiz, she'ri bor-ku? Shunaqangi to'g'ri, shunaqangi bir mazmunli bo'lish kerakki, sizni o'sha aytayotgan bir dardli qo'shig'ingizdan bir ham homiya ham chiqadi sizga, ham rag'batlantiruvchi ham chiqadi, ham mukofot ham bo'ladi. Va bugun ham nasib qilsa bularni alohida hali o'zbekiyona birorta o'sha siz aytayotgan qo'shiqlarni eshitish imkoni bo'ladi. Bobur Bobomurod, sizni ham eshitmoqchimiz. Bitta narsa, bir mashhur skripkachi dunyoga falon pul bilan konsert qo'yar ekanda bir kun eksperiment qilgan. Metron oldi, chalavurgan, 5 soat chalgan, hech kim qaramagan. Holbuki uni konsertiga falon dollar dogovor bo'lar ekan, shartnoma bo'lar ekan. Bir yili DJ Pilgrim Ilhom bir qo'shig'iga Chorsu bozoriga tushib, bir ayolni olib kelgan. Men o'zim guvohman, o'sha hali Jackson siz bilasiz. Qoshingni qarosing. Men shu qo'shiqni, shu ayolni, shu ko'zi ojiz opani ovozi uchun haligacha eshitaman. Qoshingni qarosiga xol bo'lay arosiga azlarahming kelmaydi yodod birovning bolasiga qoshing bilan ko'zingga oshna bo'ldim o'zingga aytalmayman yuzingga ya
ana talan. Xalqni orasida yuribdi u. O'sha hali Nazirxon aytgandek, balki tilanchilik qilib ko'zi ko'rdi, ojiz. Shuni o'sha ilhom topib, DJ Pilgrim topib, studiyaga olib kelib, qo'shiqni yozdirgan. O'sha qo'shiq men uchun hali ham shlager, hali ham san'at asari. Aytmoqchimanki, yaxshi qo'shiqlar yaratinglar. Ertaga aytishapti-yu, bolangizga nima deysiz? Zo'r qo'shiq qo'yib bering. Tushunarli, bejizdimiz. Sizni bugun studiyaga taklif qilganimiz yo'q. Bu mavzuda biz bilamiz, taniqli xonandalar sizdan qimmatga she'r olishadi. Deylik, mana shu yoshlar eshigingizni taqillatib, borsa bir she'r hadya qilasizmi? Nimaga bitta she'r? Kitobim beraman. Agar biron yo'nalish bo'lsa, musiqa topsa, musiqa bilan o'tirib hamkorlik qilamiz. Va siz san'atkorlarni chaqirasiz-ku shoularga. Istagandan so'rang, Bobur Murod qancha pul bergansan desang, dengda men eshitay. Aha. Gaplashamiz. Bitta gitara bor bizda. Sizlardan bitta qo'shiq eshitamiz va bu tomondan. Kelishdikmi? Balki yanada ko'proq imkoniyat yaratuvchi prodyuserlar paydo bo'lar. Marhamat. Osmonda qushlar uchganda, so'nib tonglar o'tganda, g'ubus qo'shig'ini aytganda, yo'llarga qarang yo'llarga, go'zallikda o'yning qizi, sho'xliklarda bo'yning qizi, bo'lar ekan kuydirma jon, saroy degan joyning qizi, yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman, yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman, yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Hey bog'im bor, bog'im bor, bog'imda anorim bor, armoni yo'q yigitman ey, labzi xalol yo'rim bor. Bog'im bor, bog'im bor, bog'imda anorim bor, armoni yo'q yigitman ey, labzi xalol yo'rim bor. Yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman, yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman, yig'lama muhabbat yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Qo'shiq haqida ikki og'iz fikringiz, Shuhrat Daryo, Yakzon. Juda ham chiroyli, menga yoqdi. Mana shunaqa mana hozir cover qilib aytyapsiz-ku. Sizlar o'zi uchta ovozmi yoki bitta solomi? Ikkita solist. Ikkita kim solist? Mana hozir ikkita ovozda aytish kerak edi, tertsi bilanmi? No, mana mashinaqa mana cover-ku yo'nalish, to'g'rimi? Mana shunaqa yo'nalishlarda Hatta men shunaqa bilaman, diktofonlardan chiqib ketib, mashhur bo'lib ketgan ashulalar bor. De, qilish kerak. Xo'p, yaxshimi yomonmi? Tortsa bo'ladimi? Yaxshi, zo'r, zo'r. Shuhrat Daryo. Bu qo'shiq haqiqatan ham ozgina terma, yoqdan ozgina o'zlarini kayeri bor. Xullas ijod qilingan, yasalgan, o'zlari tomonidan yasalgan. Lekin ajoyib. Men tinglovchi sifatida juda zo'r qabul qildim. Rahmat sizga. Tashakkur. Qani sizlar endi? Nega faqat senga zorman azizam, nega faqat seni buncha sevaman, sevaman, savolimga javob topa olmayman, qiynalaman, azob chekaman, nega aynan senga ko'nglim beribman, nega endi sendan uzoqlashaman azizam, senga ipsiz bog'lanibman yanda, ishq bog'ida yana kezaman, unutolmadim, voz kecholmadim, kechalar muzladi, unutolmadim, voz kecholmadim, kechirolmadim, seni so'radim, hamon borsan mening xayollar. O'zim aktrisaga ashulam bor, bez gitara aytib bersam bo'ladimi? Naqolatini o'zi. Ey, rahmat.
Sizga qaysidir ko'rsatuvda coverda ishtirok etdingiz. Mashhur san'atkorlarimizdan beri sen qo'shiqchi emassan, showmensan deb chiqarib yuborishdi. Munisa Rizayeva. Munisa Rizayeva. Shu yerda ham janjal bo'lgan. Hozirroq sizdan ham eshitamizmiz, bulardan ham eshitar ekanmiz. Ikki og'iz kichkina kupleti. Qadrimni bir pulga sotgan odamlar, mehrimni chetlarga otgan odamlar, tubi yo'q botqoqga botgan odamlar, axir men sizlarni yaxshi ko'raman. Ibodat ichinda duolar qilib yurardim sizlarni do'st deya bilib. Ketdingiz ko'zimga yoshlarini ilib, axir men sizlarni yaxshi ko'rardim, yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim, yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim. O'lmasingdan turib kafan bichsalar, do'sting man deb yolg'on qasam ichsalar, qadahga may deb zahar bersalar, axir men sizlarni yaxshi ko'rardim. O'lmasingdan turib kafan bichsalar, do'sting man deb ortdan pichoq sanchsalar, qadahga may deb zahar bersalar, axir men sizlarni yaxshi ko'rardim, yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim, yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim. Rahmat. Bu san'at Broadway saylgohi uchun uvolda ekan. Rivojlantirish kerak. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan mehrimni